Ehtimallar nəzəriyyəsi ushbu video dərs abituriyentlər, oxucular, studentlər və ixtiyari qızıxucular üçün mölcələngən. Ehtimallar nəzəriyyəsinin predmeti ammavi bir cinsli təsadüfi xadisələrinin ehtimali qanuniyyətlərini örgənişdir. Dəstəbki üçünçələr, sinəşlər və xadisələr. Birinci misal, mergənin oq uzuşu sinəş, oqnun nişanga tegişi və ki tegməsliki xadisə. İkinci misal, o'yin soqqasi tashlanishi sinash, u yoki bu raqamning tushishi hodisa va ko'plab misollarni keltirish mumkin. Keyingi tushunchamiz birgalikda bo'lmagan hodisalar. Bitta sinashda birining ro'y berishi boshqalarining ro'y berishini yo'qqa chiqaradigan hodisalar. Misol, o'yin soqqasi tashlanganda 2 dan ko'p tushmadi hodisasi va 3 dan kam tushmadi hodisalari birgalikda emas. Yoki penalti tepilganda gol bo'lish hodisasi, gol bo'lmaslik hodisasi. Bir-biri bilan birgalikda emas, chunki gol bo'lishi gol bo'lmaslikni yo'qqa chiqaradi. Gol bo'lmasligi gol bo'lishini yo'qqa chiqaradi. Keyingi misolimiz tanga tashlanganda gerb tomon tushdi hodisasi va yozildi tomon tushdi hodisasi birgalikda emas. O'yin soqqasi tashlanganda biror raqam tushishi hodisasi va shu raqamdan boshqa raqam tushish hodisasi birgalikda emas. Keyingi tushunchamiz yagona mumkin bo'lgan hodisalar. Agar sinash natijasida bir nechta hodisalardan bittasi va faqat bittasini ro'y berishi muqarrar bo'lsa, bu hodisalar yagona mumkin bo'lgan deyiladi. Misol, mergan nishonga ikkita o'q otganda, ikkisi ham tegdi. Birinchisi tegib, ikkinchisi tegmadi. Ikkinchisi tegib, birinchisi tegmadi. Ikkisi ham tegmadi hodisalar yagona mumkin bo'lgan hodisalar. Ya'ni shu 4 ta hodisadan faqat va faqat bittasi ro'y berishi mumkin. Keyingi misolimiz ikkita tanga tashlanganda gerb va so'mli tomon, so'm va gerbli tomon va ikkita so'mli tomonlari tushish hodisalari yagona mumkin bo'lgan hodisalar. Keyingi tushunchamiz yagona teng imkoniyatli hodisalar. Bir nechta hodisalardan hech birini boshqasiga nisbatan ro'y berishi mumkinroq deyishga asos bo'lmasa, ular teng imkoniyatli deyiladi. Masalan, tanga tashlanganda gerb tomon tushish hodisasi yozuvli tomon tushish hodisasi bilan teng imkoniyatli. Yoki keyingi misol, o'yin soqqasi tashlanganda bir tushishi, ikki tushishi, uch tushishi va hokazo olti tushishi barchasi teng imkoniyatli hodisalar. Bu tashlanayotgan jismning geometrik o'lchamlariga bog'liq. Shu nuqtai nazardan o'yin soqqasi ko'p bo'lgandan keyin barcha tomonlarning tushish imkoniyatlari ehtimolliklari bir xil. Keyingi misol to'g'ri burchakli paralelepiped shaklidagi jism tashlanganda yotib qolish hodisasi, yonbosh qolish hodisasi va tikka qolish hodisalari teng imkoniyatli emas. Chunki buni tushunish oson. G'isht misolida tushunish ham mumkin. Va hokazo. Ehtimollikning klassik ta'rifi. Biror A hodisaning ehtimoli deb sinashning bu hodisa ro'y berishiga qulaylik tug'diruvchi natijalar sonining sinashning yagona mumkin bo'lgan teng imkoniyatli barcha elementar natijalari soniga nisbatiga aytiladi. Masalan, o'yin soqqasi tashlanganda juft raqam tushish ehtimolini toping. A hodisamiz juft raqam tushish hodisasi bo'lsin. Kuzatilishi mumkin bo'lgan barcha hodisalar soni 6 ta, chunki o'yin soqqasining 6 ta yoqi bor, 6 tasidan bittasi tushadi. Bizga qulaylik tug'diruvchilari esa 3 ta, chunki 3 ta juft raqam bor. Demak, 3 ning 6 ga nisbati 0.10 dan 5. Ehtimollikning xossalari. Birinchi xossasi muqarrar hodisaning ehtimoli 1 ga teng. Tasodifiy hodisaning ehtimoli 0 dan katta, 1 dan kichik bo'ladi. Ya'ni 0 va 1 oralig'ida bo'ladi. Uchinchi mumkin bo'lmagan hodisaning ehtimolligi 0 ga teng. Nisbiy chastota hodisa ro'y bergan sinashlar sonining aslida o'tkazilgan jami sinashlar soniga nisbatiga aytiladi. Misol, nishonga qaratib 30 ta o'q uzildi. Ulardan 19 tasi nishonga tegdi. Nishonga tegishning nisbiy chastotasini toping. Yechish juda oddiy. 19 ni 30 ga nisbati bo'ladi.